Televideniye orqali haqiqatni aytishganini ko'rib, to'g'risi o'zim ham xursand bo'ldim. Bugungi kunda ilm bilan din o'zi azaldan bitta bo'lgan, ozgina ikki tomonga nima deydi, ajrab ketgan desa bo'ladi. Bugun yana ular hammasi birgalikda birlashib, anaqa dinda bo'lgan narsa bugungi ilm ham tasdiqlab bermoqda. Misol uchun mana bizning ulamolarimiz iloji boricha namozni o'z vaqtida o'qinglar deydi. Ba'zilar qazo qilib o'qiyman, undoq qilaman, bunaqa qilaman deydi. Lekin agar o'z vaqtida o'qisa, bu juda katta narsaga foydali. Da bomdod namozi mana qarang, 3 dan 5 gacha o'pkani maksimal partiya to'g'ri kelyapti. O'shanda o'pka kislorodga to'yinib, karbonhidrat angidridni maksimal holatda chiqarib tashlaydi. Endi anaqa peshin namoziga, peshin vaqtiga borib, odam charchaydi. Bizning chilla payti yurak bilan miyaga qattiq anaqa kuch kelib qoladi, bosim keladi. Demak, o'sha paytda borib tahorat olib bittagina namoz o'qib olsa, u joyiga keladi. Ayniqsa bizning katta yoshdagilar insult, infarktni oldini olgan bo'ladi. Endi asr namozida bizning orzu havaslarimiz ko'payib ketishi mumkin. Hamma narsani qilib, azalda mana bu nima deydi, polkovodistlar dedim, ular nima qaysidir yerlarni o'zlashtirmoqchi bo'lib, kimnidir xafa qilmoqchi bo'lgan fikrlar paydo bo'ladi. Ana o'sha narsani asr paytida namoz o'qiganda uni sal jilovlab, nafsini anaqa organizmi pasayadi-da. Qandli diabetning oldini ham olish mumkin, oladi. Asr paytidagi o'qigan namoz. Endi shom namoziga borganda siz kunimdan yurdingiz, yuraklar charchaydi. Yuraklar ayniqsa suvni chiqarib, aylantirib charchagan paytida siz borib shom namozini o'qib oldingiz. Demak, yuraklar yayrab rahmat deydi. Yana siz ishingizni davom ettirishingiz mumkin. Xufton namozi bu ertalabgacha hisoblanadi. U payt bizning samimiy jigarimizga to'g'ri keladi. Ertalabgacha qonni filtrlab, dam olib, sizni yana oldingi holatingizga keltirib berish mumkin. Shuning uchun kimki mana shu narsaga e'tibor bera olsa, men aytgandek omadga olib keladi va hamisha formada bo'lib xohlagan orzu havaslariga yetib borishga kuch-quvvat yetadi. Demak, namoz o'qishimiz nafaqat oxiratimizga zaxira, balki salomatligimizga ham koni foyda. Bir bora bugun shifokorimizni fikrlaridan shu narsa, shu fikr o'z tasdig'ini topdi. To'g'ri.